Voy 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 voy, namuncha isib ketdi kuni. Voy kelin, qarang menga mundoq. Labi oyijon. Voy, namuncha issiq. Voy, o'zingiz yumshoqqina kiyib olibsiz. Qayerdan oldingiz bu ko'ylaklarni? Voy, kecha reklama qilishdi Soliha butikda, oyijon, sizga ham moslari bor. Dunyo boraymi? Voy, bundoq aytmaysiz, man oldimda borardim mana. Olib boring meni ham, isib qizib ketdim man, ustimdagi ko'ylaklar qalinlik qilyapti. Yuring, boramiz. Итальянский батист ko'ylagimizni shunaqa yozbop, yorqin ranglardan ham keldi. Ko'rishingiz mumkin. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, plyus 6 qo'shsa o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxi 72 dollar. Onajonlarimizni yoshligini eslatadigan shunaqa yangicha кокетка da kelgan итальянский штапель ko'ylagimizni uch xil ranglari. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 84 dollar. Qora printida кокетка sidan keng ketgan, aslo qomat bildirmaydigan qo'sh etakli ko'ylagimizni размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 101 dollar. Итальянский батист ko'ylaklarimiz keldi yana повтор. Talabinglarga binoan ko'rishingiz mumkin. Кокетка da kristal toshlar bilan bezatilgan. Narximiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 84 dollar. Adras nusxada ko'rishingiz mumkin. Oldi qismlar stok yoqadi, shunaqa qo'l mehnatlari bilan ishlab berilgan. Размер lar turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 84 dollar. Sovchilikka boradigan opa singili sizlar bop shunaqa итальянский батист ko'ylaklarimiz kelgan. Shunaqa tepalari hashamdor kristal toshlar bilan bezatilgan, teylarida qo'sha teylari bor. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 102 dollar. Итальянский батист ko'ylagimizni matosi yumshoqqina, oldi qismlari hashamdor qilib kristal toshlar bilan qo'l mehnati ishlab berilgan. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 85 dollar. Mehmondorchilik, gapgashlikka kiyadigan shunaqa итальянский штапель ko'ylaklarimiz yorqin ranglari kelgan. Shunaqa hashamdor qo'l ishlari bilan bajarilgan kristal toshlar bilan. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 83 dollar. Итальянский батист ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Oldi qismlari tugmachada hammasi ishlaydi. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 96 dollar. Beshik to'y qovurdoqlarga nima kiyishni bilmayapsizmi? Sizlar uchun shunaqa ko'ylaklar olib keltirib qo'yganmiz. Итальянский батист ko'ylagimiz. Shunaqa европейский стильный ko'ylaklar. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 100 dollar. Yorqin ranglarda. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 80 dollar. Beshik to'ylarga, gapgashlarga nima kiyishni bilmayapsizmi? Biz sizlar uchun итальянский батист yumshoqqina, mayingina ko'ylaklar olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Hashamdor, kristal toshlar bilan bezatilgan, orqalari, oldilarida. Размер larimiz 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 95 dollar. Issiq kunlarda nima kiyishni bilmayapsizmi? Konditsioner o'zi bilan ko'ylaklarimiz bor. Shunaqa итальянский батист ishlari bilan bajarilgan, kengina, yumshoqqina. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 99 dollar. Mana oyijon, garderobingizni ham o'zgartirib oldik. Yoqdimi? Voy, yumshoqqina ekan, baraka toping, konditsioneri o'zi bilan muzdekkina. Yana bitta ikkita olib olinglar, yozib chiqaraman, kelin Hop poshsha. bo'ladi, hop bo'ladi. Rahmat, Soliha butikka rahmat.